Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana bir internetda pul ishlash mumkin bo'lgan programma haqida, bir emas, ikkita programma haqida gaplashamiz. Bu programmalarni silkasini opisiyada qoldirib ketaman. Bemalol kirib, ustanovka qilib foydalanishingiz mumkin. Xo'p, birinchisi quyidagicha, ya'ni kirganingizda ozgina registratsiya so'raydi, do'stlar. Ozgina registratsiyasidan o'tganingizdan keyin, birinchi kirganingizda sizlarga ana shu tariqa 1000 ta coin beradi. Mana birinchi kirganingizda 1000 ta beradi. Undan keyingisini o'zingizlar yig'asizlar. Xo'p. Agar referralni kod so'raydigan bo'lsa, quyidagi kodni kirgizishingiz mumkin. Unga ham qanchadir coin beradi baribir. Xo'p, endi bu o'yinni tanishtirib o'taman. Bu yerda xo'p, coinni qaranglar. Captcha yozib yoki video ko'rib yoki karta o'chirib yig'saylar bo'ladi. Juda ham turlari ko'pda bu yerda. Xo'p, masalan, video ko'rib coin olishni ko'rsataman, qaranglar. Submit bosamiz. Video ketdi, ya'ni reklama. Bu o'yinlarda asosan bilasizlar, reklamadan foyda qiladi. Mana reklamamiz ham tugay deb qoldi. Mana burchakda X ni bosib o'tkazib yuboramiz. Xo'p, bizga mana xo'p 50 ta coin berdi bitta videoga. Shu tariqa ko'rsanglar bo'ladi, faqat limiti bor, mana 20 ta. Men hozir bittasini ko'rdim. Demak, bizda bittasi ishlatildi. Xo'p, bundan tashqari yana xo'p, ozgina zagruzka bo'lyapti. Xo'p, mana 30 tani berdi bizga, ko'ryapsizlar. 50 tani. Xo'p, bundan tashqari mana captcha yozib olsanglar ham bo'ladi, ya'ni mana raqamni kirgizamiz. Mana 73 masalan, 73 R R 2 masalan. Submit bosamiz. Mana 8 ta coin beradi. Har bittasiga 8 ta beradi, limiti bor, ya'ni 25 ta. Men hozir ikkinchisini kirgizdim. 25 ta urinish beradi, ya'ni 25 ni 8 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 160, 40, ya'ni 200 ta coin ishlasanglar bo'ladi, captcha yozib. Faqat shu nomerni kirgizib, 200 ta coin ishlasanglar bo'ladi. Yoki bo'lmasam, video ko'rib, videoga ham ko'rdinglar, 50 ta berdi coin. Xo'p, yana boshqa turlari ham bor. Hozir buni ham ko'rsatib o'taman. Reklamamiz tugadi. Xo'p, bu yerda subscription game degan bo'limi ham bor. Ya'ni bu yerda matematik hisob-kitob, ya'ni 15 ta misol beriladi. Shuni yechgandan keyin sizlarga coin beradi. Qanchasini to'g'ri topganingizga qarab. Xo'p. Mana bu yerda ham ko'rdik. Har bitta orqaga qaytganimizda reklama ko'rishga majburmiz, do'stlar. Ana reklamamiz tugadi. Xo'p, endi xo'p, mana karta o'chirib ham coin ishlasanglar bo'ladi. Kartada mana 30 ta limiti bor buni ham. 30 tadan keyin tugaydi. Xo'p, umuman olganda 30 tani hammasida coin bermaydi. Bermaydiganlari ham bor. Masalan, menga hozir 5 ta coin berdi mana. Keyingisida mana bitta har xil beradi. Bir xillarida bermaydi. Masalan, 0 ta coin deb yozib qo'ygan bo'ladi. Mana yana bitta berdi. Yana bitta. Xo'p, mana karta o'chirsak ham beradi. 5 ta. Hozir 3 ta. Bitta hammasida beryapti. Bermaydiganlari ham bor lekin. Xo'p, mana 3 ta. Mana bitta coin beryapti. Keyin mana ko'ryapsizlar. 0 ta coin, ya'ni bergani yo'q. Unaqalari ham chiqib turadi. Xo'p, bundan tashqari, xo'p, ko'rsatmoqchi bo'lgan joyim pul yechish joyi, ya'ni nechta coin, ko'pchilik savol beradi. Nechta coin necha dollarga to'g'ri keladi degan. Shuni ham hozir sizlar bilan birga ko'rib o'tamiz. Va qaysi kashiliklarga pul yechsa bo'ladi, qaysilariga bo'lmaydi, shular haqida ham ma'lumot berib o'taman. Xo'p, X to'lsin, reklamani o'tkazib yuboramiz. Mana reklama tugadi. Endi pul yechish joyiga bo'limiga kiramiz. Shunaqa bo'limlari ham bor, agar kimda-kim ishlatmoqchi bo'lsa. Mana bundan tashqari eng qizig'i, qaranglar. Xo'p, 80 ming coin yig'saylar, masalan, PUBG'chilarimiz bo'lsa, 80 ming coin yig'adigan bo'lsanglar, 10 dollar PUBG'ga tashlashingiz mumkin. Mana bundan tashqari Roblox bor, Play, Google Play bor. Keyin bundan tashqari yana PlayStation bor, ko'ryapsizlar-a? 80 ming coin yig'saylar, bunda ham 10 dollar. Va
Minecraft ham var. Mana bu yerda endi sal ko'proq, ya'ni 230 ming coin yig'sanglar $25. Sizga bonusi emas, bonusi muhim, ya'ni bu yerda ko'ryapsizlar, Payeer yoki Kiwi kashelok yo'q do'stlar. Bu yerda faqat PayPal orqali yechish mumkin. PayPalda mana qiymatini yozib qo'ygan. 13500 coinimiz bizda 55 sentga to'g'ri kelar ekan. Ya'ni mana 21 ming coin yig'sanglar 1 dollar u 10 sent. Agar 26500 coin yig'adigan bo'lsanglar, mana 1 dollar u 40 sent. 48000 coinimiz esa 3.5 dollarga teng. Bu yerda ko'ryapsizlar, Kiwi kashelok yoki Payeer yo'q. Faqat PayPal yoki bo'lmasam PUBG'larimiz bo'ladigan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri 80000 coin yig'ib mana PUBG'ga tashlasanglar ham bo'lar ekan. Keyingi o'yinimiz sizlar bilan ko'rmoqchi bo'lgan u o'yin emas, programma, ya'ni eski programma, ko'pchilik biladi, ko'pchilik foydalangan ham Toloka. Ya'ni Toloka'ga kirayotganda yaxshigina registratsiyasi bor, registratsiyadan o'tasizlar. Registratsiyadan o'tganingizdan keyin aktivatsiya qildirasizlar uni. Akkauntni aktivatsiya qildirgandan keyin zadaniyalarga kirib bajarsanglar bo'ladi. Bu yerda ham realni summa to'laydi do'stlar. Toloka'da ko'pchilik biladi, anchadan beri ishlatadi ko'pchilik buni. Adashmasam bir 3 yil 2 yildan ko'p, lekin 3-4 yil bo'lib qolgan bu programma chiqqaniga. Mana shu tarixi ochiladi. Xo'p, hisobinglar mana burchakning tepada turadi yoki bo'lmasa MyDengiga kirsanglar mana hisobinglar va qaysi kashelok'lar orqali yechish mumkinligini ham ko'rsatadi. Ko'ryapsizlar, Yumani, Kiwi kashelok, Pioneerlar bor. Xo'p, bizda asosan rivojlangani Kiwi kashelok. Kiwi kashelok orqali pulingizni yechishingiz mumkin. Xo'p, endi dostupniyga kiradigan bo'lsak, mana birinchisida zadaniyalar chiqadi, qaranglar. Zadaniyalarga qaraydigan bo'lsak, mana 6 sent dollarda hisoblanganda 6 sent, 1 sent, 1 sent, mana 12 sent, 8 sent shu tariqa mana zadaniyalarni berib boradi. Xo'p, bu zadaniyalarga kirishdan oldin sizlardan tilni so'raydi. Masalan, rus tilini tanlab kirganman. Agar rus tilini tanlasanglar, ruschadan xabaringlar bo'lish kerak yoki ingliz tilini tanlasanglar, inglizchadan yaxshigina xabaringlar bo'lish kerak. Zadaniyalar chunki o'sha tilda bo'ladi. Zadaniyalar bajarganingizga qarab sizlarga qanchadir summa to'laydi. Uni faqat sizlar Kiwi kashelok orqali yechishingiz mumkin. Tolokada. Xo'p, buni ham ssilkasini opisiyada qoldirib ketaman do'stlar. Kirib bemalol foydalanishingiz mumkin. Bu yerda hech qanaqa lahatron degan narsa bo'lmaydi, savol ham bo'lmasin. Chunki bu programma kamida 3-4 yillik programma do'stlar, ko'pchilik foydalanadi bundan. Bu programmani menga obunachilarim o'zlari maslahat berdi, surishtirib ko'rdim. Do'stlarim orasida ham o'ynaydiganlar bor ekan. Pul yechganlarni ko'rganimdan keyin sizlarga mana tavsiya qilib ko'rsatib o'tyapman do'stlar. Hammaga omad.